Kimgadir yaxshi so'z aytdik, birodar, kimdir bir umrga ranjib ham ketdi. Kun kecha yosh derdik o'zni bir qadar, buguncha balog'at payti ham yetdi. Inson o'z umrini o'ylasa ko'p vaqt, qiynaydi o'zidan o'tgan qusurlar. Kimgadir aytilmay qolgan bir rahmat, kimdandir so'ralmay qolgan uzrlar. Insonga tobe emas zamon inchunun, inson yuragida alamlar qat-qat. Faqat bir taskin bor barchasi uchun, afsus cheka bilsang shu ham bir davlat.